sana ilmiy tajriba tayyorlab keldim. Assalomu alaykum. Bugun madaniy holatlari haqida gapirib bermoqchiman. Atrofimizdagi hamma narsa u modda. O'shisa, hidisa va hisqisa bo'ladi. Mana uchta modda holatlari bor. Qattiq, suyuq va gaz. Qattiq holatga misollar tosh, taxta, shisha, muz va mashina. Suyuq holatga misollar suv, sutka, yomg'ir. Biz gaz holatga misollar par, tutun, kislorod va havo. Moddaning qanday qilib bir-biriga ta'sir qilishini eksperiment orqali ko'rsatdiman. Menga to'rtta narsa kerak. Butilka, shar, soda va sirka. Birinchi, biz butilkani ichiga sirka solamiz. Uji soldi. Keyin biz sharni ichiga soda solamiz. Ehtiyot bo'lib butilkaga sharni kiygizamiz butilkaga. Mana endi biz bunaqa qilamiz. Mana soda bilan sirka aralashib u gaz qiladi. Ana qanaqa chiroyli tajriba o'tkazdingiz, Saliha. Saliha, sizga katta rahmat. Rahmat.